demak mavzumiz o'sha chiziqli tengliklar mavzumizni demak biz endi uchinchi rejasini ko'rib chiqamiz uchinchi rejasida biz asosan nimani ko'rib chiqamiz mavzuning uchinchi rejasida chiziqli tengliklar sistemasini ko'rib chiqamiz sistema varianti qanaqa bo'ladi demak masalan sizdan x katta 5, x katta ıı, 7 beradigan bo'lsa mana chisiqli tezgliklar sistemasi deyiladi birinchisi uchun soni chizasiz beshni bo'yamasdan xohlagan joyimizga belgilab olamiz beshdan keyin katta sonlar ya'ni strelka ko'rsatyaptiki shu tomonga chizish kerakligini demak shu tomonga qaratib chizasiz ikkinchisini tagidan chizasiz yetti qayerda bo'ladi desa beshning sal buyog'ida bo'ladi demak yetti sonini bu yoqqa belgilab olamiz va 7 dan ham katta bo'lgan sonlar o'ng tomonda bo'ladi ya'ni strelkan ko'rsatib turibdiki shu tomonga chizish kerakligini demak bu tomonga qarab chizganimizda keyin ikkalovini ham chizmasini chizib olgandan keyin chiziqlar o'tkazamiz. ya'ni mana bu yani, 7, mana bu 5 edi chiziqlar o'tkazganimizda aynan ikkalovida ham bo'yalgan qismi qaysi bo'lsa o'sha joyi javob bo'ladi ya'ni ikkalovsida ham dan keyingi qism ikkilovida ham bo'yalgan A besh va yetti orasi bunda bo'yalgan nda bo'yalmagan a bunda ikkalasi ham bo'yalmagan demak uchta qismning aynan ikkalovda bo'yalgan qismi 7 dan cheksizlikgacha bo'lgan qismi hisoblanadi demak javobimiz 7 dan cheksizlikgacha bo'ladi. x tegishli bo'ldi javob chiqdi endi bu birinchi misolimiz bo'ladigan bo'lsa ikkinchi misolimiz x kichik masalan 10 x kichik 0 misol uchun demak sonqida o'nni birinchisini xohlagan joyga belgilab olamiz o'ndan, ondan kichik bo'lgan soa relka ko'rsatib turibdi chap tomonga chizish kerakligini va keyingisi nolni orintr olib chizamiz o'nga qarab mo'ljal olib chizamiz o'nin qayerda bo'ladi nol sal beyoqroqda de bo'ladi demak nolni ham belgilab olamiz noldan kichik bo'lgan sovda strelka ko'rsitb tribdi uch tomonga chizish kerakligini demak bu tomonga qarab chizganimizda n bo'laklarga bo'lganimizda uchta bo'lakni ichida aynan ikkalovida ham bo'yalgan qismi uchta bo'lak borda mana bu bo'lak bor minus 0 gacha 0 dan 10 gacha degan bo'lak bor o'ndan cheksizkacha degan bo'lak bor boraynan ikkovida bo'yilgan joyi minus cheksizlikdan nimagacha gacha bo'lgan ikkovida ham ogan demak x tegishli bo'ladi minus min 0 gacha deb qo'yasiz ho'p uchinchi shakli hop noqat'iy variantlarda ham kelishi mumkin masalan x katta yoki teng besh ixs kichi yoki teng masalan yoki katta yoki teng minus bir son nuqta demak beshni belgilab bu olamiz bo'yab belgilaymiz faqat beshdan katta bo'lgan sonlar bilamizki o'ng tomonda demak strelka ha ko'rsatyapti bu tomonga qarab chisish kerakligini ikkinchisi 1 birni mo'ljal olsak 5 beshning sal buyog'ida bo'ladi minus bir demak minus, bir. minus birdan katta bo'lgan sonlar ham o'ng tomonga qarab ketadi demak strelka ham ko'rsatyapti shu tomonga hisish kerakigi endi yani buni uchta işte bo'lakka bo'lib oladigan bo'lsak aynan ikkalovini ham bo'yilgan qismi bu, e tur, bu çay, desim, boyun, boyun. Boyun, boyun 5 dan cheksizlikgacha bo'lgan qismi и bundan nimaga burchak qas bo'ldi desa mana bo'yab olingan bo'yab olingan qismi o'sha 5 kochi bo'ladi ya'ni 5 dan cheklikkacha bo'lgan qismi misolda javobi bo'ladi degan Xo'p, 4-chi variantimiz masalan x katta 7, x kichik 10 bo'ladigan bo'lsa demak chizasiz, 7 ni belgilab olasiz bitta joyga 7 ni yettidan katta bo'lgan sonlar ko'rsatb turibdi shu tomonga chizish kerakligini ikkinchisida 10 o'nni yettiga mo'ljal olsangiz o'n yettining sal buyoqrog'ida bo'ladi demak 10 ni ham chizib olganimizdan keyin 10 dan kichik bo'lgan sonlar albatta chap tomonga qarab ketadi bu tomonga qarab ketadigan bo'lsa demak ko'rsa ko'rsatibdi. mana bunday chiziqlar o'tkazadigan bo'lsak ta sohani ko'radigan bo'lsak aynan ikkalovda bo'lgan qismi 7 va 10 orasi bo'lgani uchun 7 dan 10 gacha bo'ladi bu misoli javob aynan ikkalovini ham bo'yalgan qismi javob bo'ladi masalan bunda bo'yalib bunday bo'yalmasa emas. bunda bo'yalib bunda bo'almasa javob emas aynan ikkalarida ham bo'yalgan qismi 7 va 10 orasi hisoblanadi ikkalasida ham bo'ylgan qismi hop 5 misolimiz x katta yoki teng masalan 5 bo'lsin x kichi yoki teng masalan tasirda ham kelishi mumkinda bir butun o'ndan ikki ho'p mana bunaqa vaziyatda demak 5 ni belgilab olamiz 5 dan katta bo'lgan sonlar demak trelka ko'rsatyapti de bu tomonga qarab chizish kerakligini ikkinchisini bir butun o'ndan ikkini mo'ljal olsak 5 ning sal buyog'ida bo'ladi demak 1.2 o'ndan ikki undan kichik bo'lgan sonlar demak chap tomonga qarab ketadi bunday chiziqlar o'tkazadigan bo'lsak demak ikkalovida ham bo'lgan qismi bo'lmasa agar siz bo'sh to'plamaysiz ya'ni tengsizliklar sistemasini javobi yo'q degan. bittasi bu tomonga qarab ketsa bittasi bu tomonga qarab ketsa unda ikkalovida bor qismi bo'lmasan manga o'xshab ikkirovda bor qismi bo'lmasa ya'ni o'sha bo'sh to'plam deb ketasiz ho'p oltinchi variantimiz masalan x katta bo'lsin bir butun o'ndan yettidan x kichik bo'lsin masalan yoki teng bo'lsin beshdan desa demak birinchisi uchun sononi chizib olasiz biru yettini belgilab olasiz bo'yamasdan ichini biru yettidan katta bo'lgan sona ko'rsatyapti bu tomonni bu tomonga qarab chizasiz keyingisini beshdan biru yettiga mo'ljal olib chiqsangiz besh sal buoq'roqda bo'ladi demak bo'yab qolasizni beshdan kichik bo'lgan sonlar bu tomonga qarab ketadi va shunda bo'laklarg bo'li bo'lsangiz aynan ikkalovini ham bo'yalgan qismi biru yettidan beshgacha bo'lgan qismi faqat bu noqat'iyda bo'lgani uchun to'rtburchak qavz bu qat'iyda bo'lsa aylana qavz demak tengliklargacha e'tibor berish kerak qat'iy va noqat'iy tenglikda qat'iyisi aylanada noqat'iysi no to'rtburchak qav hop yana bitta demak, 7-chi misolimiz masalan x kat katta yoki teng 3, x kichik yoki teng 5.2 desa demak uchni son o'qida belgilab olar ekanmiz bo'yab qolamiz, faqat uchni dan katta bo'lgan sonlar o'ng tomonga qarab ketadi bu tomonga qarab chiqasiz va besh butun o'ndan ikkini uchga alantir ya'ni mo'ljal olib 5.2 besh butun o'ndankki uchi sal bo'ladi uni ham bo'yab qolasiz. shunda bundan kichik sonlar ko'rsatyapti bu tomonni iing deganini va shunda ikkalovda bo'yalgan qismi aynan uchdan besh butun o'ndan ikkigacha ikkalasini ham to'rtburchak qalsda berasiz nimaga deganda ikkovi ham noqat'iyda ya'ni bo'yalgan to'rtburchak tomonida bo'ladi ikkala tomoni ham to'rtburchaklik bo'ladi xo'sh endi yettinchisi ketgan bo'lsa sakkizinchi misolimizni ko'ramiz endi sizga shuni misollarda berishim mumkin masalan uch x minus bir katta yoki teng 5 2 x plyus olti kichik yoki teng yigirma deb misol beradi va tengliksisteni yechin deydi demak xuddi bu har birini tenglamaga o'xshab bir bub tomonga qo'shuv qilib o'tkazasiz 3 x katta yoki teng besh plyus bir bo'ladi ikki xnig o'zini yozib turasiz kichik yoki teng belgisi bu tomonga ayiruv qilib o'tkazasiz va bu sistemani yana davom ettirib yechamiz beshga birni qo'shsak uch ks kattayoki 6, 2x ni o'zini yozib turamiz 20 dan 6 ni aytsak bizda bo'ladi 14. Va 3 ga bo'lib bo'libodigan bo'lsak x katta 2 bo'ladi. 2 ga bo'lib bo'libin bo'lsak 14 ni 2 ga bo'lsak bo'ladi bizda 7. va uni son demak 2 ni bo'yamasdan belgilab E bo'yab qolamiz va 2 dan katta bo'lgan sonlar ya'ni ya ko'rsatyaptiki shu tomonga chizing degani demak bu tomonga qarab chizasiz va ikkinchisi 7 ni mo'ljal olib chizadigan bo'lsak ikkidan sal buyoqda bo'ladi 7. Yeti. 7 yeti, dan kichik bo'lgan sonniko'rsatyaptiki ki, bu tomonga qarab chizish kerak Shuning shundaa hizmalarda e, bo'lsak, aynan 2 ikkiloda bo'ladigan qismi 2 dan 7 gacha bo'ladi To'r burchak ada bo'ladi ikkala de tomona demak misolimizni javobi 2 dan ikkidan yettigacha bo'laran Xo'p, buni e, misollar tartibida shunaqa yechiladi endi e, yana bitta shunaqa e, variantdan yechamiz hop endi shu misolimiz demak keling mana bu kattaroq misolda bo'ladigan bo'lsa x 3 uch kichik 5 x ix pilyus ikki x 5 katta x, x teng minus olti x plyus yetti mana shu misolni ko'ring desa demak 7x xsning o'zini yozamiz tengslik belgisini qo'yamiz besh ixni bu tomonga o'tqizganmizda minus 5x bo'lib o'tadi ikkining o'zi turibdi minus uchni bu tomonga pilyus uch qilib o'tkazasiz ya'ni qoidalarga ma'qul endi pastgi misol uchun ham 4x kning o'zini yozasiz minus olti x bu tomonga o'tganda pilyus olti k bo'lib o'tadi yettining o'zini yozasiz <laughs> 5 yoqqa minus besh bo'lib o'tadi 7x iksdan besh ik ayirsak bo'ladi bizda 2x, 2 ga 3 qo'shsak 5, 4x olti iks o'n iks demak 7 dan 5 ayirsak 2 bo'ladi va 2 ni bo'lib o'tkizsak bizda bo'ladi x kichik yoki teng besh taqsim ikki kichik ix katta yoki teng ikki taqsim o'n degan yozuv chiqadi o'ni boendi bunda demak bizda bundan kelib chiqyapti bizda beshi iki bo'lsak ya'ni to'g'ri kasga ylantirsa ikki butun dan 1 bo'ladi 2 bilan 10 qisqaradi 2 ga va x katta teng bir taqsim besh bo'ladi va uni sonliqda tasvirlaydigan bo'lsak demak sonmiz ikki butun ikkidan birni belgilab olamiz Xo'p, deylik mana 2 butun ikkidan 2 bir manah bo'ladigan bo'lsa shundan kichik bo'lgan strelka bu tomonni ko'rsatyapti va keyingisi 1 taqsim besh albatta 2 butun ikkidan dan kichik son chunki bu birdan kichik sonda demak bir taqsim besh bo'yab olamiz va undan katta bo'lgan sonashtomoni ko'rsatyapti demak sdemak ikkovda bor qismi aynan bir taqsim beshdan ikki butun ikkidan birgacha bo'lgan qismi ikkovida ham bo'lgan faqat bu aylana qavsda bunisi esa to'rtburchak qavsda bo'ladi mana tengsligimizni javobi chiqdi demak bu mavzumizni uchinchi rejasi edi yaxshilab ko'rib olamiz va mavzuni kerak bo'lsa biriki uh marta yaxshilab qayta qayta ko'ramiz va yaxshi tushunchaga ega bo'lgandan keyin aynan shreja qoidalarini yozib misollarni ishlashni davom ettiramiz marhamat yozib olamiz